Har doim oyiz, adiz telefon qilsa, opa singillaris telefon qilib erim urdi desa, yoki bir tashvish etsa, yoki eri pul bermayotganini, eri xiyonat qilayotganini etsa, ukes telefon qilib, akes telefon qilib boshqa muammolarini etsa, ichingizda sразу qaytarib oling. Sanga o'z real hayotingda yashashga ruxsat beraman deb. Va ayting, san real hayoting man kutayotgandek bo'lishi shart emas. Sani real hayoting ichingizda aytasiz bunda. Man kutayotganimdek bo'lishi shart emas. Va sani real hayoting mani ko'nglimni to'ndirishi shart emas. Bu sani hayotiy tajriba yo'ling, bu mani hayotimning yo'li. Ya'ni bu bilan aytmoqchimanki, oldin menga onam telefon qilib bir kun agar telefon qilib ozgina yig'lab bersalar, men bir hafta o'zimga kelishim kerak edi. Bir hafta onam o'ylab yurardim, yig'laganini. Qandoq endi men yashashimni, tushkunlikka tushib qolardim. To'g'ri, menga bir hafta vaqt kerak edi o'zimga kelishga. Agar bir hafta tinchlik bo'lsa, agar bir haftaning ichida tinchlik bo'lmasa, menga ko'payib ketaveradimi, sloy-masloy yig'ilib ketaveradimi, unda menga bir oy vaqt kerak o'zimga kelishga. Tushuntirib bera olamanmi? To'g'ri, bu bilan aytmoqchimanki, chunki mani real hayotim, mani baxtim, mani xursandchiligim har doim kimgadir bog'liq. Yo otamning kayfiyatiga, yo onamga, yo opamning hayotiga, ukamning hayotiga, yo yaqinlarimning hayotiga farqi yo'q. Hozir agar kimdir telefon qilsa, masalan, onam telefon qilsa, yig'lasa, masalan, agar sizga kimdir telefon qilsa, siningizda yoki bir nima deydi, jiyanlaringizmi, xolalaringiz, ammalaringiz qizlarimi yoki kelinlaringizdanmi, farqi yo'q, kim qilishdan qat'iy nazar. Va turmush o'rtog'i qo'l ko'tarib yomon urib tashaganini gapirib bersin. Yomon urib tashaganini gapirib bersin. Oldin bo'lganda men nima qilgan bo'lardim? Men o'zimni butun energiyamni o'sha qizga bergan bo'lardim, o'sha jiyanimga. Sanga kerakmi? Yashama. Ustingdan kuldirvasanmi? Sani g'ururing bormi o'zi? Ket eringdan. Ya shunaqa qilarmidi? Yo'q, yo'q. Hozir men tushunaman, bu ruhi karma yo'li. Bu ruh erini urishi orqali nimandir tushunmoqchi, nimandir anglamoqchi. Erini grubisti orqali, erini yomon gaplari, yomon so'zlari orqali nimanidir anglamoqchi. Tushunasizmi? Shuning uchun har doim men tushunamanki, shu menga telefon qilgan jiyanimmi, singlimmi, shuni hayoti faqat o'ziga bog'liq. Uni hayotida yaratuvchi u va u qachon darsni olib bo'lsa, shu vaziyat to'xtaydi. Shuning uchun shuni hurmat qilgan holda hech narsa demayman. Gapirib bo'lgandan keyin, masalan, o'sha telefon qilgan odam gapirib, ravotsa bo'lgandan keyin aytaman. Va sinovnim qo'llab-quvvatlayman. Yaxshi ko'rishimni aytaman. Menga juda kerakligini aytaman. Va aytaman, hayotingni o'zgartirging kelganda, butunlay o'zgartirging kelganda menga telefon qil. Men shundoq avtorlarni bilaman. Ozgina eshitsang, ularni sразу hayoting o'zgaradi. Agar o'sha odam pul to'lab men bilan ishlashga tayyor bo'lsa, unda men pulini olib ishlab beraman konsultatsiya. Xohlasa faqat, o'zi xohlasa o'zi aytsin. Agar pul to'lashga tayyor bo'lmasa, albatta tekinga ishlab bermayman, lekin men kerakli avtorlarni beraman eshitishga yoki borishga-da. To есть, lekin boshqacha hech qanaqa poddashka yo'q. Men har doim aytaman, men bilaman, sen mudrisan juda ham, to есть, ko'p narsani bilasan. Men bilaman, shu bir kun bu narsa joningga tegadi va sen shunda hal qilasan. Bo'ldi. Achim, men manam faqat sevgi beraman bersin. Mehr, sevgi beraman. Savollar bormi? Так. Erkak tanishim shunaqa ishdan jaliba qilsa-chi? Farqi yo'q. Farqi yo'q, erkakmi bu, ayolmi, prosta qo'llab-quvvatlash va aytish kerak, shu buni yechsa bo'ladi, bu narsalarni hal qilsa bo'ladi. Faqat inson o'z ustida ishlash kerak. Hammani real hayoti o'ziga bog'liq. Xohlasangiz, siz ham o'rgana olasiz. Ozgina mana bunaqa avtorlarni eshiting. Mana shunaqa treninglarga boring deb gapirish kerak bo'ldi.